Assalomu alaykum, sayohatnoma ko'rsatuvining aziz muxlislari. Biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Andijondamiz va Andijonning ko'zga ko'ringan manzillaridan biri jome majmuasi oldida turibmiz. Aynan ko'rsatuvimiz davomida shu joy haqida ma'lumot berib o'tamiz. Cami Mimari Majmuası tarihi toxtaladigan bo'lsak, biz yaqin kunlarda şu camide tarix haqida, şu o'tmishdan boshlab shu kunga qadar bo'lgan holatlar haqida anchagina hujjatlar bilan tanishib, qaytadan haqida bir qandaydir ekspert xulosa berish maqsadida o'rganib chiqildi. Shu o'rganib chiqish natijasida juda ko'p narsalar ayon bo'ldi. Demak, Cami Mimari Majmuası 1885-ci, 1892-ci yillar davomida bunyod etilgan. O'sha davrdagi, masalan, Qo'qon xonligi davri deylamiz yoki bo'lmasa Farg'ona vodiysi Andijon me'morlik maktabining namunalaridan biri hisoblanadi. Bu Andijon me'morlik maktabi vodiyga nisbatan ancha rivojlangan, taraqqiy etgan, o'ziga xos bir xususiyatlari bilan ajralib turuvchi bir maktabga ega bo'lgan va bu joyda o'sha maktabda eng buyuk darg'alari deymiz, katta me'morlarni albatta mahorati bor edi. Majmua dastlab oliy diniy madrasa sifatida bunyod etilgan bo'lib, keyinchalik maydoni keng bo'lganligi bois bozor, keyinchalik urush yillarida turar joy, keyinchalik muzey sifatida foydalanib kelingan. Hozirda mazkur majmuada Andijon viloyat tarix va madaniyat davlat muzeyining xalq amaliy san'at bo'limi 2-qavatda o'z faoliyatini ko'rsatmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Turizm va Madaniy meros vazirligi tomonidan majmuaga xorijiy va mahalliy sayyohlarni tashrif oqimini yanada jadallashtirish maqsadida turli loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan mazkur majmuaning 2-qavatida joylashgan muzey ekspozitsiyasida turli xil hunarmandlarning ish faoliyati holati aks ettirilgan mulyajlar ish ustidagi holati turistlarga namoyish etilishi rejalashtirilgan. Mazkur majmua O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 975 sonli qaroriga asosan, davlat dasturiga asosan muzeyning 2-qavatdagi ekspozitsiyasi qayta reekspozitsiya qilishi rejalashtirilgan. Hozirgi kunda reekspozitsiya bo'yicha loyihalar ishlab chiqilmoqda. Jomiy me'moriy majmuasining naqshlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu yerda majmuaning asosi hisoblangan och olov rangdan tashqari to'q va och ko'k ranglari ko'proq ko'zimizga namoyon bo'ladi. Bu yerda naqshlarda va koshinlardagi ranglarni kam ishlatilishi majmuaga o'ziga xos ulug'vorlik baxsh etadi. Bu me'moriy majmua o'sha davrdagi islom me'morchiligining qandaydir o'ziga xos bir namuna sifatida asosan foydalanishi diniy oliy maktab sifatida foydalanilgan. Atroflarda, madrasalarda, tumanlarda, qishloqlardagi kichik madrasalar, masjidlarda yoki bo'lmasa hujralarda tahsil olgan talabalar, demak, bu yerga kelib qaytadan imtihon topshirilib va bu yerda talabasi bo'lishga bo'lish baxtiga muyassar etilgan. Va ana shunday tanlovlar asosida qabul qilingan, demak, madrasa talabalariga ham diniy, ham dunyoviy ilmi darslar berilgan bu yerda. Bu yerda bitirgan o'sha vaqtdagi talabalar o'z davrining eng yetuk insonlari, komil bilim egalari, ham diniy tomondan, ham islomiy tomondan, ham dunyoviy fanlarga ega bo'lgan olimlar bo'lib yetishib chiqqan. O'sha davrda eng masalan mumtoz adabiyotini o'zbek adabiy maktabining vakillaridan bo'lgan Habibi, Anisi, Bokir domlalar,
Ve bir katar şunu singer köp, damla şairlerimiz, müttefekkelerimiz yetişip çıkan, şunlar bilen bir katarda bir yerde Hasan Han Niyazi'ye degen kandidur. Öz devri yedik matematik alımları hem, şöyle tahsil agen degen malumatlar var bir yerde. Demek oldingi holatidan biz hozir saqlanib qolgan bizga asosan ko'rinish jihatidan birinchi. Saqlanib qolgan narsa mana shu 2 qavatli hujralar asosida tayyorlangan demak sharqiy qanot, peshtoq mana peshtoq nihoyatda mahobatli, nihoyatda go'zal va sana qilib qilingan o'sha davrdagi yuqorida aytganimdek Andijon me'morchilik maktabini bir qandaydir namuna sifatida e'tirof etishimiz mumkin. Ikki chekasida masalan badiiy g'ishter uslubi deymiz, archasimon bo'lib chiqar aylanib Arganchiga bo'ladi. Yuqorida eng tepada guldasta deymiz, ikkita guldastasi bor bu yerda. Bu guldastalar kelgan odamlarga qandaydir o'ziga xos bir kayfiyat, qandaydir ruhiyat beradi, kelayotgan odamlarga ko'tarinkilik beradi hamda o'sha majmuani o'ziga mahobat beradi. Hamda bu ko'rinishlar demak chekalardagi masalan toshchasimon, kichkina-kichkina bir ham bezaydi beradi, ham qandaydir o'ziga xos bir amaliy ahamiyatga ega bo'lgan xususiyatlari ham bor. Shu tomonlar bilan nima qilinadi? Kirish qismidagi masalan, yelkansimon qilib qurilgan masalan, peshtoq, peshtoqning ichki qismlari. Bir qadar go'zal ham naqsh tomonidan, ham ularda shu me'moriy yechim jihatdan ham katta bir ahamiyat kasb etadi. Bular o'rtadagi shu demak, peshtoqni ikki chekidagi gumbazlar bilan uyg'unlashgan holatda uzoqdan nihoyatda ajbahobat beradi. 1885-yilda bitkazilgan masjid peshtoqidagi rang-o-rang bezaklar hali ham o'z ko'rinishini yo'qotmagan. Ushbu majmua asosan 4 burchak shaklida bo'lib, 4 gumbazdan iborat. Bu madrasa aynan o'zi turgan joyda tanlanishi bejiz bo'lmagan. Mashhur Boburnoma asarida ham bu yerda madrasa bo'lganligi qayd etilgan. Ushbu madrasa turli xil ofatlar, talofatlar tufayli 5 asr davomida 7 marotaba qurilish ishlari amalga oshirilgan. Jome majmuasi madrasasining 2-chi qavatida aynan san'at muzeyi barpo etilgan. Keladigan tomoshabinlarning madrasa haqidagi taassurotlarini boyitish maqsadida madrasaning ichida muzey tashkil etilgan va bu muzeyda milliy hunarmandchilik namunalari taqdim etilgan. Andijon jami majmuasidan so'ng Marhamat tumanidagi Mingtepa yodgorligiga yo'l oldik. Aynan Mingtepa tepaligi yaqinida ushbu joyga atab muzey tashkil etilgan. Bu yerga ham birovga kirib o'tdik. Dunyoda buyuk va qadimiy tarixini yorituvchi joylarga, maskanlarga ega davlatlar barmoq bilan sanarli. O'zbekistonimiz ham shunday boy merosga ega davlatlar sirasiga kiradi. Andijon viloyatida joylashgan Mingtepa arxeologiya yodgorligi ham vatanimiz tarixini boyituvchi, dunyo tamaddunining beshiklaridan biri deya e'tirof etilgan muqaddas maskanlardan hisoblanadi. Mingtepa arxeologiya yodgorligi Andijon viloyatining sharqiy qismida joylashgan bo'lib, Andijon shahri markazidan 38 km uzoqlikda. Hozirgi Marhamat tumanining markazidadir. Bu yer qadimiy
o'sha Davan davlatining bosh shahri poytaxti erishi shahrining o'rni deb e'tirof etiladi va bu yerni shu qadimiy poytaxtni bir ramziy ma'no sifatida bu yerni muzey tashkil qilganmiz, ochiq va yopiq Mingtepa muzeyini. Va bu yerga kelgan odam albatta bu yerda avvalo o'zini vatanini, o'tmishini, buyuk o'tmish haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lib, bilimga ega bo'lish maqsadida shu ochiq osmon ostidagi muzey va yopiq muzeylarni tashkil qilganmiz. Va shu bu yerdagi har bitta element, har bitta eksponatlar o'sha qadimiy Mingtepa haqida so'zlaydi. Masalan, mana bu maketimiz o'sha qadimiy poytaxt shahar deb e'tirof etilayotgan Mingtepa, ya'ni Erishi shahrini umumiy ko'rinishi bo'lib, bu ko'rinishni biz 2011-yilda samodan olingan suratga asoslanib, mana parallelogram shaklidagi rasmga asoslanib, shu ko'rinishda ekanligini biz maketda tasvirlashga harakat qilganmiz. Demak, aziz tomoshabinlar, yuqoridan olingan surat aynan shunaqa maketni tashkil etgan ekan va bu yerda kichraytirilgan shaklda ko'rib o'tiribmiz. Bu aynan Mingtepa shahrining qadimiy ko'rinishi. Qadimiy ko'rinishi xuddi shunday shaklda bo'lgan, bu ilmiy asoslangan va bu yerdagi o'sha atrofi mustahkam mahobatli mudofa devorlari bilan o'ralganligi, o'sha qadimgi davrda ajdodlarimiz tomonidan juda ham mustahkam qilib, haligi murakkab injenerlik salohiyatiga ega bo'lgan ajdodlarimiz tomonidan qurilgan shahar haqidagi tasavvurga ega bo'lish maqsadida. Albatta aziz tomoshabinlar, biz yuqorida Mingtepa shahri xarobalari haqida ma'lumot berib o'tdik va bugungi kunda ham ko'rib turganingizdek qisman shakli saqlanib qolgan va aynan bugungi kunda ham arxeologik tadqiqotlar o'tkazilayotganda turli xil eksponatlar topilayotgani ma'lum. Shular haqida ham tomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, bu yerni avvalo tadqiqot ishlari o'tgan asrni 40-yillarda boshlangan bo'lsa, juda ham yaxshi qilib mustahkamlab o'rganilgan davri 2012-yildan boshlandi. Bu paytga kelib bizni bu Mingtepa shahrimiz nafaqat O'zbekiston tarixida yoki Markaziy Osiyo tarixida, butun dunyo tarixida juda ham katta ahamiyatga ega. Sababi bu yerda sharq va g'arbni bog'lab turuvchi buyuk ipak yo'li o'tgan asosiy geosiyosiy rol o'ynagan shahar hisoblanadi. Shuning uchun dunyo olimlari, dunyo sayyohlari bu yerga juda ham qiziqishlari katta. Mana shu qiziqish sabab 2012-yildan beri Xitoy va O'zbek arxeolog olimlari hamkorlikda bu yerda qo'shma ekspeditsiya olib boryapti. Demak, o'zingiz ham qatnashgansiz. Albatta, bu jarayonlarda ishtirok etib kelyapman. Albatta, bunda juda ham noyob topilmalar, tariximiz uchun, buyuk o'tmishimiz uchun juda noyob topilmalar topilyapti. Jumladan o'sha mana shu ichki shahardagi joylashgan minoralarni o'rinlari, g'arbiy darvozaning o'rni va bu yerda burchlari, to'rt tomonda joylashgan hali kuzatuv minoralari deyiladi, burchlarning o'rinlari o'rtasida ustida olib borilgan o'rganishlar davrida juda ham qimmatli noyob topilmalar topilyapti. Misol uchun aytadigan bo'lsak, mana shu burchlarning birida tirnab naqsh solingan tasvirlari tushirilgan sopol parchalari topildi. Bu noyob topilma va bunda qadimiy ajdodlarimizni nafaqat tasviriy san'at, ya'ni mahorat bilan, nafislik bilan ishlangan tasviriy san'at asari, shu bilan birgalikda bu yerni ma'naviyati, madaniyati va diniy e'tiqodi haqida ham bizga ma'lumot berib turibdi. Jumladan o'sha Mingtepadan topilgan suratlarning ichida, tirnab rasm chizilgan suratlarning ichida shu 7 ta rasm aniqlangan bo'lsa, bularning ichida bizga eng ahamiyatlilari masalan o'sha humo qushi, tovus deb aytilyapti, yoki masalan bo'ri va yana bir alohida ahamiyatga ega bo'lgan bu otni surati. Zamonaviy shakllar, ya'ni. Da. Bu juda ham chiroyli qilib, nafislik bilan shunday ishlanganki, mana shu kungacha o'zini o'sha tasvirini yo'qotmagan. Bu demak, ajdodlarimizni mahoratidan, ajdodlarimizni demak, qobiliyatlaridan darak berib turibdi. Mingtepa shahri o'zi miloddan avvalgi 4-chi va milodiy 5-chi asrlarga tegishli bo'lgan, ya'ni qadimiy shahar, poytaxt shahar darajasigacha bo'lgan evolyutsion bosqichni bosib o'tgan shahar hisoblanadi va bu ikki qator mudofa devori bilan o'ralgan. Birinchi ichki mudofa devori, ya'ni ichki shaharni mudofa devorini hozir ma'lum bir qismi. Bu yerda 64 ta minora aniqlangan arxeolog olimlarimiz tomonidan va hozirgi kunda bularning 52-tasi saqlanib qolgan. Ushbu minoralar nima vazifasini bajargan? Bular asosan himoya, mudofa masivasini bajargan va bularning balandligi 18 metrgacha balandlikda bo'lgan. Kengligichi deyamiz. Kengligi oxirgi ma'lumotlarda arxeolog olmas 7-3 qalinlikda bo'lgan va bu mudofa devorlarining qurilish bosqichi 3 davrni
bosib o'tgan, ya'ni miloddan avvalgi 4-chi, 3-chi asrlar, 2-chi, 1-chi asrlar va 1-chi, 4-chi asrlar. Demak, 3 bosqichda bu mudofa devorlari qayta ta'mirlanib, yana ham mustahkamlangan. Asosiy sabab bu shaharni mudofasi va tashqi xavflardan himoya qilish maqsadida qilingan. Va buni atrof xandaqlar bilan o'ralgan bo'lib, bu yana ham mustahkam mudofani mustahkamlaydigan asosiy element. Keyin bundan tashqari darvozalarni o'rni aniqlangan. Asosan bu ekspeditsiyaning asosiy rahbarlari biz o'zbek olimlarimizdan professor Boqijon Matboboyev va xitoylik olimlardan Zhu Yangshi boshchiligida hamkorlikda qo'shma ekspeditsiya ish olib boryapti va bularni olib borgan tadqiqotlari bu juda ham ahamiyatli, bugungi kunda juda ham ahamiyatli bo'lib turibdi. Va bu yerda o'sha ichkarida arkning o'rni aniqlangan. Ark degani bu o'sha qal'ada, bu qal'aning o'rni aniqlangan 86-yili, 1986-yil va hozir bu yana ham mustahkam qilib, kengroq o'rganildi. Va bu yerdan juda ham biz tariximiz uchun noyob topilmalar topildi. Yana bir narsa, bu yerdan hunarmandchilikni, kulolchilik sohasi juda ham rivojlanganligini isbotlovchi manbalar topilgan. Bizda asosan Mingtepada, umuman o'sha davrda qizil angobli kulol parchalari topilyapti va bular charxda. Avvallari qo'lda yopma ishlangan bo'lsa, keyinchalik o'sha aynan Mingtepa shahrida charxda sifatli qilib, asosan savdo-sotiq maqsadida ishlab chiqarilgan kulolchilik mahsulotlari topildi. Bundan tashqari tosh qurollari, haligi bizda palaxmon tosh deb aytiladi. Mana shunday tosh qurollar namunalari, tosh dumaloq shakldagi va tosh yorg'ichoqlar, ya'ni tosh tegirmonlar namunalari ham topilyapti. Bundan tashqari temir pichoqlar topildi bu yerdan. Barcha xo'jalik uchun muhim bo'lgan ashyolar. Barcha, ha, bu degani, demak, bizda o'sha miloddan avvalgi 4-chi va miloddan 5-chi asrgacha Mingtepa shahri gullab yashnaganini va nafaqat bu Davlan davlati balki qo'shni davlatlar bilan ham o'zaro iqtisodiy, siyosiy, madaniy aloqalar olib borganligidan dalolat berib turibdi. Demak, biz keyingi o'rinlarda qanday eksponatlarni aynan kuzatuvchilarimizga taqdim etamiz? Qanday ma'lumotlar? Bu yerda umuman qadimiy shahar, qadimiy poytaxt shahar haqida juda ko'p ma'lumotlarni olish mumkin. Ayniqsa bularni milliy urf-odatlarimiz, bu yerdagi madaniyat diniy e'tiqodlarimiz nimalardan iborat ekanligi haqidagi juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Yana bir narsani aytishim kerak, Mingtepani qadimiy etnografiyasi haqidagi ma'lumotlar asosida o'sha miloddan avvalgi 2-chi asrda bu yerga Xitoy sayyohi elchisi Zhan Xian tashrif buyurgan va uni xotiralari asosida Sima Xian tarixchi olim Shiji, ya'ni tarix xotiralari asarini maxsus o'sha Davan davlatiga atab maxsus bo'limni ajratgan 123-chi bu bob deyiladi. Mana shunda bu yerni xalqi, bu yerdagi ma'naviyat, milliy urf-odatlar haqida juda chiroyli ma'lumotlar berilgan. Yana bu asarda shu qadimiy shu Mingtepada erishda yoki o'sha Davan davlatida yetishtirilgan mahsulotlar, ya'ni dehqonchilik mahsulotlari yoki bog'dorchilik mahsulotlari haqida ham juda ham chiroyli ma'lumotlar berilgan. Ular bu yerga kelib xitoyliklar uzum degan mevani, mana biz uzum mahsuloti, uzum mevasini, bog'dorchilik mahsulotini birinchi marta ko'rishgan. Mana shu aynan erishida. Uzum mahsulotini Xitoyga borishi bejiz bo'lmagan ekan. Albatta, o'sha Zhan Xian birinchi sayyoh o'sha uzum ko'chatidan va yana bitta narsa, beda o'simligimiz bor. Bu juda ham to'yimli chorvachilik mahsuloti hisoblanadi. Mana shu o'simlikni ham birinchi bor shu yerda ko'rgan. Va buni o'zini yurti, ya'ni Xitoyga olib ketib, u yerda maxsus joyda yetishtirilgan va Xitoy imperatori Udi tomonidan chet eldan, xorijdan kelgan martabali insonlar uchun maxsus bog' tashkil qilingan. Mana shu bizi Davandan, Irshidan olib ketilgan uzun beda o'simliklarni o'sha yerga maxsus yetishtirib, bog' tashkil qilgan. Va bu Puntagon deb atalgan o'sha davrda uzum bog'i deb atalgan. Va bundan tashqari biz mana yuqorida aytib o'tdim, milliy urf-odatlarimiz haqida yana bitta juda ham tarixiy roman bor, Sariq ajdarha hamlasi degan. Buni o'sha Manob Egamberdiyev, iqtisod fanlari doktori, o'sha o'zimiz andijonlik inson bu kitobni yaratgan va bu kitob aynan o'sha qadimiy davanliklar tarixiga, milliy urf-odatlar haqida yozadi. Shunda bir narsani aytib o'tadi. Bizni qadimda o'sha eramizdan avval 104-101-yillarda ikki marta xitoyliklar mana shu Davan davlatiga harbiy yurish qiladi va shunda ikkinchi harbiy yurishda aynan shu poytaxt shahargacha yetib keladilar va shunda poytaxt shaharni o'sha atrofi va mudofa devorlari bilan o'ralgan poytaxt shaharni 40 kun qamal qiladilar. Lekin oxirida mag'lubiyatdan uchrash
mastan oldin, ya'ni juda katta talofatlar ko'rgan Xitoy sarkardasi sulh tuzishga majbur bo'ladi. Va mana shu sulh tuzish jarayonida o'sha bizning qadimiy otlarimiz, samoviy tulpor otlarimizni dan bir necha 10 tasini va 3000 ta oddiy otlarni, ya'ni xashaki otlardan qilib shu sulhga binoman beriladi. Va natijada qadimgi Davan davlati aynan Irshi shahri ham o'zini mustaqilligini saqlab qoladi. Bu degani uzoq davr o'zini mustaqilligini, siyosiy erkinligini saqlab qolgan shaharlardan biri hisoblanadi. Demak, o'z davrida buyuk shaharlardan biri bo'lgan. Albatta. Mingtepa tarixiy manbalarda yozilishicha, qadimiy Davon davlatining markazi, ya'ni bosh shahri bo'lgan. Qadimgi Davon davlati tarixi haqida ilk ma'lumotlarni Xitoy tilidagi manbalardan olishimiz mumkin. Xitoy yozma manbalarida tilga olingan buyuk ipak yo'lida joylashgan bu mahobatli shahar o'zining hunarmandchiligi, dehqonchiligi va samoviy tulporlari bilan dunyoga mashhur bo'lgan. Bu shahar xarobasi ichki va tashqi shahar qismlaridan iborat bo'lib, ichki qism taxminan 41.2 gektar. Tashqi shahar qismi 320 gektardan ortiq maydonni egallagan antik davr yodgorliklaridan biridir. Mana bu eksponat ham o'ziga yarasha bir tarixiy ahamiyatga ega. Bizi Farg'ona vodiysida, demak, samoviy otlar, tulporlar juda ham qadrlangan, faxri bo'lgan va mana shu bilan bog'liq juda ko'p urf-odatlarimiz mavjud. Mana shulardan biri mana uloq yoki bo'lmasa otda yugurish yoki boshqa o'yinlar qatori, milliy urf-odatlar qatori qiz quvdi degan urf-odatimiz ham bor. Bu urf-odat juda ham alohida ahamiyatga ega, boshqa joylarda deyarli uchramaydi. Bu degani, demak, balog'at yoshiga yetgan qiz va yigitlar o'rtasida mana shu marosim o'tkaziladi va bu uylanmoqchi bo'lgan yigit albatta shu marosim asosida, demak, o'sha qizga otda yetib olish kerak bo'ladi. Mana shundagina uylanishga nima deydi, imkoniyat yaratiladi. Bu degani bu faqatgina bizning milliy g'ururimiz, milliy faxrimiz emas. Bu o'sha davrdagi odamlarimizni, ya'ni yosh, baquvvat bo'lib, nima deydi, mard, jasur bo'lishlarini, nafaqat erkaklarimiz, balki ayollarimiz ham o'ziga yarasha mard, jasur bo'lishlarini shu otda chopishda, o'sha tarixiy manbalarda aytiladi, otda chopishda va kamonda o'qishda, davonliklarga o'q otishda davonliklarga teng keladigan yo'q deb aytiladi o'sha tarixiy Xitoy manbalarida. Va mana shu yana bitta asos bo'ladi. Chunki haqiqatda ham mana shu marosimni o'tkazish uchun ham alohida tayyorgarlik kerak bo'ladi. Mana shu otlarni tasvirlari shu Mingtepa yaqinidan topilgan. Masalan, Berinshtam arxeolog olim Berinshtam tomonidan 1946-yil Aravon tog'laridan topilgan qoyatosh suratlari bizga mana Mingtepa shahridan 10 kilometr masofada. Yoki mana bu rasm. Bu rasm juda ham ahamiyatli, bu yangi topilma, hali tarixiy nima o'rganilmagan topilma va Mingtepaga 10-12 kilometr masofada bo'lgan janub tomondagi Ulug' tog'da etaklaridan topilgan qoyatosh suratlari. Demak, bundagi rasmlarga yaxshilab e'tibor berib qarasanglar, bu otlar bilamiz qadimda asosiy transport vositasi sifatida foydalanilgan va qanchalik baquvvat bo'lsa, shunchalik alimat qadrli, qimmatli bo'lgan. Mana shu bizning Davon otlari hech qayerda yo'q bo'lgan. Shuning uchun ham Xitoy imperatori aynan Davon otlariga erishish uchun shu harakatlarni amalga oshirgan. Mana shu otlarning ko'rinishi ham baquvvat, bo'ylari baland. Haligi olimlarimiz tomonidan shunday aytiladiki, bo'yinlari shunaqangi uzunki, haligi balanddagi mevalarni ham, daraxtdagi barglarni ham bemalol yeya oladi. Lebedini shey deydi, ya'ni oqqush bo'yni kabi uzun bo'lgan, oyoqlari ham uzun baquvvat bo'lganki, bu unday baquvvat otlar o'sha paytda juda ham kerak bo'lgan. Har bitta savdo uchun ham yoki harbiy maqsadlarda ham asosan otlardan foydalan. Shu otlardan namunalar yaqinda topildi. 2021 yilda biz mana shu Mingtepa madaniy meros jamoat fondi mana 2016 yildan beri 18 aprel tarixiy joylarni asrash kuni, xalqaro kuni munosabati bilan bu yerda
tadbir o'tkaziladi. Juda ham katta. Butun O'zbekiston Respublikasidan va qo'shni Qirg'izistondan ham tashrif buyurishadi. Bu yerga shu tadbir uchun. Mana shu tadbirda bir o'zimizni mana shu mahalliy ovchi, qiziquvchi, tarixga qiziquvchi insonlardan biri mana shu suratni olib keldilar. Bu suratni Nazirjon Akbarov degan inson olib keldilar va bu tarixchi olimlarning hayratiga sabab bo'ldi. Va yangilik bo'ldi bu. Ayniqsa shu qadimiy Mingtepa Ershi shahri uchun juda ham katta qiziqishga ega bo'lgan yangilik bo'ldi. Aziz tomoshabinlar, ma'lumot o'rnida bir narsani aytib o'tishim kerak. Albatta Andijon viloyatining Marhamat tumaniga keladigan bo'lsangiz, albatta Mingtepa muzeyiga kirib o'ting. Sababi bir bog'ning ichida ochiq osmon ostidagi muzey joylashgan. Barchamiz Andijon viloyati haqida eshitishimiz bilan darhol Bog' Shamolni eslaymiz va ushbu Bog' Shamol bog'i Andijonning sayohatchilari keladigan markazlardan biridir. Bog' Shamolni mahalliy aholi Bobur bog'i ham deyishadi. Sababi aynan shu yerda Qobuldan, ya'ni Bobur xokidan olib kelib ramziy qabr barpo etishgan. Bog'i Bobur Andijon shahrining janubi sharqida buyuk ipak yo'li yoqasida Bog' Shamoldagi adirda joylashgan. Bog' Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 510 yilligi munosabati bilan 1993-yilda foydalanishga topshirilgan. 357 gektar maydonni egallagan bog' Qobul shahridagi Bog'i Boburga qiyosan qurilgan. Bog'ga kirish uchun sharqona uslubda qurilgan marmar darvoza yo'lakdan ko'p pog'onali zinalar orqali yuqoriga ko'tariladi. Birinchi supachada Boburning haykali o'rnatilgan. Ushbu muzeyimiz Andijon viloyatining Bog'i Shamolida joylashgan. Bevosita Andijon viloyatining nomi Zahiriddin Muhammad Bobur nomi bilan bog'liq. Buni inkor etishning aslo iloji yo'q. Sababi Zahiriddin Muhammad Bobur Andijonda tavallud topdi, Andijonda kamol topdi va u Andijonning asl farzandi. Ushbu muzeyimiz Bog' Zahiriddin Muhammad Bobur nomli milliy istirohat bog'ida joylashgan bo'lib, 1992-yili bog'ga Bobur nomi berilgan. 1993-yili Zahiriddin Muhammad Boburning 510 yillik tavalludi munosabati bilan ushbu muzey binosi qurib bitkizildi va ishga tushdi deb ayta olaman va mana oradan 30 yil vaqt o'tibdiki, Bog'ga bevosita nafaqat O'zbekistondan balki xorijdan ham tashrif buyurgan ko'plab Boburshunoslar, oddiy xalq vakillari, o'quvchilar, talabalar va boshqa soha vakillari muzeyga tashrif buyurishadi va muzeyimizda mavjud bo'lgan barcha noyob eksponatlar, qo'lyozma asarlar bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lib kelmoqdalar. Bog'imiz 354 gektardan ortiqroq hududni o'z ichiga oladi. Ushbu bog'da siz muhtasham Bobur haykali, shuningdek yaqinda qurib bitkizilgan Bobur masjidi, masjid namozgohi bilan tanishishingiz mumkin. Shuningdek, bu yerda ko'plab sport komplekslari, kutubxona, observatoriya va 30 dan ziyod bolalar attraksionlari mavjud. 2017-yili prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashriflaridan so'ng ushbu muzey binosi yangitdan qurib bitkizildi. Avvallari ushbu muzey binosi bog'ni ro'para qismidagi tepadagi muzey binosi ichida joylashgan edi. 2017-yili yangi ishga tushgan muzey binosi ichida ishlamoqdamiz. Ushbu bog'ga tashrif buyurgan mehmonlar Osmasim yo'lida ham sayohat qilish imkoniyatiga egalar. Osmasim yo'limiz uzunligi 1750 metr bo'lib, borib kelishingiz 45 minutni o'z ichiga oladi. Muzey ko'rgazmalarida Bobur hayoti va merosini o'rganishga bag'ishlangan xalqaro ilmiy ekspeditsiya tomonidan olib kelingan noyob qo'lyozmalar, kitoblar va tarixiy ashyolar, Bobur asarlarining qo'lyozma nusxalari,
Xususan, xatti Boburida Bobur o'z qo'li bilan ko'chirgan Qur'oni Karim nusxalari, Bobur davri qurol aslahalari, saroy ahli kiyimlari, Boburiy podshohlar zarb qildirgan tanga pullaridan namunalar qo'yilgan. Qabr maqbarasini tiklash yo'lida uni ramziy qabrini xalqimizga ziyorat qilish bo'yicha Bog'i Boburda sizlar bugun ko'rdilaringiz, uning ramziy qabrini tikladik. U kishini yotgan Agra shahridan va Qobuldagi yotgan joydan xoklaridan olib kelib, demak, o'sha joyda bir o'zini yaqin kishisini dafn etgandek qilib dafn etdik. Biz shuningdek bu yerda Bog'i Boburda yana nima ish qildik? Bu yerda observatoriya bor. Mana bog'ni eng tepa qismida observatoriya bor. Bizga asharda demak yoshlarni koinot sirlar bilan tanishish uchun katta imkoniyat beryapti u ham. Bizda sport kompleksi bor. Bizda ma'naviyat markazi bor. Kutubxona bor. Bular hammasi markaz bo'lib yoshlarni kelgusi hayotda tarbiyalashda katta ishlar qilyapti. Bizda asosiy ishlarimizdan biri Bobur nomidagi xalqaro jamoat fondini eng asosiy ishlardan biri shu oxirgi 10 yilda Zahiriddin Muhammad Boburni qabrini yaratishga harakat qildik. Demak, Hindiston safarida bo'ldik, Pokistonda bo'ldik, bu yerda Büyük Boburiylar qoldirgan boy ilmiy madaniy meroslarni o'rganish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bu yerdan ham juda ko'p miqdorda biz qo'lyozma asarlar, noyob kitoblarni olib kelib, demak, yuqoridagi muzeyda mujassamlashtirdik va demak, ayrimlari ulardan o'zbek tiliga tarjima qilib kitobxonlarga yetkazish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Muzeyning ikki yonidan o'tgan marmar zinali yo'l yana ham yuqoriga, so'nggi supaga ko'tariladi. Bu yerda Boburning ramziy, Qobuldagi Bobur qabri tuprog'idan olib kelib qo'yilgan qabr sag'anasi joylashgan. Ramziy qabrdan yuqoriga ketgan yo'l bolalar o'yin maydonchalariga olib chiqadi. Istirohat bog'ining yuqorisiga uzunligi 2 kilometr bo'lgan osma yo'l ham o'rnatilgan. Bog'da hunarmandchilik buyumlari do'koni, shuningdek, choyxona, oshxona va boshqa dam olish maskanlari bor.